rahmatullohi taolo barakatuh. Aziz hurmatli do'stlar, aziz inog'alar, hurmatli binandalar va qiyg'udosh bunyodini homilari, ko'rib yotgan bizlarni ahli xayr kishilardan bir dunyo minnatdormiz ki bizlarni himoyat qilib turibdilar. Qiyg'udosh bunyodi tomonidan niyozmandlar aka Shibirg'onda albatta bular korigar. Inshaalloh bizlar shinosolik qilgan edik. Albatta sizlarni yordamlaringiz, sizlar mardimni ahli xayrlarni tashviqlaringiz va yordam berganlaringizga inshaalloh mana bugun bizlar sponsorimiz janobi Hoji Yusuf Ahror janoblaridan 70 oilaga inshaalloh bizlar bugun mavod taqdim qilamiz. Va boshqa ahli xayrlardan, boshqa birodarlarimizdan, tujjorlarimizdan istayman to'yinki niyozmandlarimizni himoyat qilib va yordam beringizlar. Aziz inog'alar, qiyg'udosh bunyodi sizlarga bir adresiki inshaalloh va tamomi ma'no va hisobdehi komil va bir risolati sodiqona va sadoqatmandona va hisobdehi komil inshaalloh sizlarning xizmatlaringiz bormanki bizlarni barsada yordam bersangizlar to'yinki niyozmandlarga bizlar ham qo'limizdan kelguncha inshaalloh mavodlarni va yordamlaringizni eshittiramiz. Ko'rasizlar inshaalloh bizlar mavodimizni niyozmandlarga taslim berib o'tganmiz. Leshguzorlik bo'lib o'tibdi va ba'zilar kelibdi, inshaalloh borib gaplarini quloq solamiz. Borman, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salomatlik. Nima gaplar? Hech gaplar, aromchilik. Ay, mashalloh. Qanday mavodingiz taslim oldingizmi? Taslim oldim ha. Xo'p, mashalloh. Nima istaysiz boshqa do'stlardan va ahli xayrlardan? Bizlar nima biz shuga kor qila olmaymiz, agar bo'lsa ham nima qilamiz, bir narsa bizlarga ko'mak qilsinlar. Yo'qsa ham kor yo'q, kor bo'lgan bilan ham biz ishlay olmaymiz degan. Bo'ladi. Bu sizga 4-5 qalam jinsga hadiya bo'ladi. Hoji Yusuf Ahror janoblari zakot hisoblaridan inshaalloh ularning haqqiga duo qiling. Inshaalloh tashakkurlar qilamiz, duo ham qilamiz inshaalloh. Salomat bo'ling. Boshqa biron istaysiz yo'qmi? Sog' bo'ling. Kimdayami? Xayr bormi? Oting nima o'qi? Qayerdan bo'lasan? Xo'p, nima ish qiladi? Kori bor, otang, o'zing?